Hammaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz. Bugungi sanamiz 1-dekabr hafta kuniga yakshanba Namangan mashina bozoridan o'rtoqlar sizlar so'ragan pul topar mashinalarimizni e'tiborlarga taqdim etib boramiz. Do'stlar, video yoqsa bittadan like bosib, kommentariyaga chiroyli izohlar yozib qoldirsanglar bo'ldi. Akalar, sizlarda ham shunga o'xshash sotiladigan mashinalar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Onlayn reklama qilib beramiz. Bozorga olib kelib, sovuqdi kunida bir kun umringiz o'tkazmaysiz. Juda ham ko'pchilik obunachilarimiz uyda turgan holda avtomashinalarni sotishyapti, ishlarini bitirishyapti. Bizda sotish koeffitsiyenti yuqori, do'stlar. Bizda sababi butun O'zbekiston ko'radi. Bu yerda faqat bozorda o'zidagilar 5-10 ta odam ko'rish mumkin. Bizda butun O'zbekiston bo'ylab kerak bo'lsa, Rossiyadan ham turib, boshqa davlatlardan ham ko'rib, juda ko'pchilik avtomashinalarni sotib olishyapti, sotishyapti. Sizlarda ham sotiladigan mashinalar bo'lsa, mana shu tepadagi raqamlarga murojaat qilsa. I Telegram kanalimizga ham o'tib obuna qo'yinglar. Telegram kanalimizda ham bozorga chiqmagan mashinalarimiz va mana shu bugungi kunda sotilgan mashinalarimiz ham Telegram kanalimizga joylab boryapmiz. Kirib obuna qo'yishingiz mumkin va mana shu bozorlarda lokatsiyalari va bozorda qaysi kuni bo'lishlarini hamma-hammasini Telegram kanallarimizda kuzatib borishingiz mumkin. Do'stlar, mana bozor yomg'ir yog'yapti. Yengil mana bu tomonda yuk mashinalarimiz hozir changan so'ragan obunachilarimiz juda ham ko'p edi. Mana sizlar uchun dehqon akalarimizdan changanlarimizdan ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, mana haqiqiy egalaridan, dehqonlardan so'raganlar juda ham ko'p edi. Mana sizlar uchun yil 2014 edi aka. 2014-yilda ishlab chiqarilgan o'tolar mana changanimizdan boshladik. Motor, korobka, mos. Yaxshi. Ayb kamchiliklari yo'qmi? Yo'q, bunisi. Hadoylari ham yaxshi holatda. Hadoylari yaxshi. Hadoylari ham yaxshi holatda. Minishga tayyor aka. Rasxoti yo'q. Oladi, minadi. Bir so'm rasxoti yo'q, ha? O'rta kraskasichi? Kraskasi mana shu chap tomon mana krilo yeshida o'sha ishqalab ketilganiga qilingan. Ha. Yenga ishqalab olganiga sif qo'yilgan xolos, lekin unaqa udor kaltaklari yo'q, ha. Kimdir qiziqsa, men videosini tashlab beraman buni. Remont bo'lishdan oldingi videosini, mana shu ishqalanganlar bor aka. Udor xudo bo'lmagan. Ha, videosi bor demak, ha. O'rtoqlar, mana balon holatlarini ham ko'ringlar, balonlari ham yaxshi holatda ekan. Mana salonlarni ko'ringlar, salonlar ham mana chexollari, mana torpedalarimiz hamma yo'q, mana ko'rib turibsizlar. Yomon emas, yaxshi. Xo'p, bortimiz tagida listi yo'q ekan bunda? Ha, bu zavodskisi. Zavodskisi shunday holatda chiqqan, ha. Xo'p, ramalar butun. Ramalar butun. Lekin svarka yorug' joylari yo'q, ha. Bunaqa narsa bo'lmagan. Mana, tent bortiga ruxsati bor, ha? Tent bort bor. Tent bortiga o'rtoqlar ruxsati bor ekan, do'stlar. Mana mashinamiz ortidan ko'rinishi. Metani nechtalik? Metan 75 ta. 75 talik o'rtoqlar, mana metan benzinga yuryaptimi? Benzin metan. Benzin metanga yuryapti, ha. Xo'p. Nechi pul deyapsiz aka buni? 7000 ham bor deyapsiz. 7000 dollar kelishtirib beramiz, ha? Kelishtirib beramiz. Xo'p, biz obunachilarga nechi pul qilib beramiz aka buni? Sil kometr beramiz, ha? 7000 dan tushamiz. Oybek yuzdan chiqdim desa, tushib beramiz. Qancha qilib bera olamiz aka? Og'ir taqilgan pul degan aytib qo'yavering. Bo'ladigan 6700 ga beraveramiz. Oxir, ha? O'rtoqlar, mana Oybek us kanaldan ko'rib chiqdim deganlarga sizdan chiqqaniga yana 50 so'm 100 so'm tushib beramiz. Endi sizga kanalingizdan bo'lsa. Ana bo'lmasa, o'rtoqlar, Oybek us kanaldan ko'rib chiqdim deganlarga barakasiga 50 yoki 100 dollargacha ham o'tib ham beraveramiz, ha. Bo'lsa ko'ringlar, hujjatlarda muammo kamchiligi yo'q. Muammo yo'q. Generalni afarmlina bo'laveradimi? Bo'ladi. Generalni o'zim generaldaman. Afarmlina qilaman. Siz men bilan bitta o'radi. Agar general desa, men qolgan muddatimni bir 26 oy muddatim bormi, qanchadir bor, 24 oymi? Aha, o'tkazib beraveraman. O'tkazib berilaveradi, ha? Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 94lik. 440 raqamiga do'stlar, bemalol Oybek us kanalidan ko'rib chiqdim deb aloqaga chiqib olasizlar. Manzil Namangan. Namangan viloyat To'raqo'rg'on tumani Kattaqo'rg'on qishlog'i. Ha, To'raqo'rg'on tumani Kattaqo'rg'on qishlog'ida turibdi avtomashinamiz. Bo'lsa kelasizlar, ustangiz bilan minib ko'rib, tekshirib, yoqsa mana tepasida turib baraka qilib olishinglar mumkin. Xo'p, o'rtoqlar, navbatdagi changanlarimizdan ko'rsatib o'tamiz. Bu ham 2014, ha? 2014-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi changan avtomobilimiz. Xo'p, kraskasi qanaqa aka buni? Kraskasini ko'ra olaveradi, biz ham olganmiz, olganimizdan keyin o'rganimiz yo'q. Ha, urib qirilgan joylarni qilmadinglar. Xo'p, motor 69 sal motor. Rasxodlar qanaqa? Yo'qmi? Rasxodi nima yo'q.
Yaqinda qildim dedingizmi? Motor 1000 km bo'lgan yo'qligi motor qilingan. Ha, o'rtoqlar, motori yaqinda remontdan chiqibdi, hali 1000 km ham yo'l yurmagan. Korobka muslari ham yaxshimi? Muslari yaxshi. Hadoychi? Hadoyda ozgina qarab olam. Ha, hadoyda yengil ko'rsata oladigan joylari bor. Xo'p, bo'ldi. Tent bortiga ruxsati bormi? Tent bortlariga ruxsati bor ekan o'rtoqlar. Mana tunikalar qoplab qo'yishgan, ramalar butun maka. Ramalarni ham ko'rib olaman. Butun. Mana o'rtoqlar, ramalarni ham ko'rishlar mumkin. Ortaga ikkita yangi balon bosib qo'yishdi o'rtoqlar. Hop, oldi o'rta holatda. Xo'p, yaxshimiz. Nechta? 90 talik temir gazlarimiz bor. Xo'p, aka nechta tonnik oldingiz bunga? Bosganimiz ham 1.5 tonna. 1.5 tonna o'rtacha o'rtoqlar bemalol ololadi. Xo'p, gazga ham, anaqa benzinga ham yuryaptimi? Benzinga yurganimiz yo'q hali aka. Hali yurmadinglar, faqat gazda hozircha. Faqat gazda yurgan o'rtoqlar, mana mashinamiz. Aytgamchilik yo'q-a qolgan joylarda. Bitta shu hadoyni bir ko'rsatib olsa bo'ldi. Qolgan joylari yaxshi-a. Xo'p. Qanchadan beri minyapsiz buni? 1.5 yil bo'ldi. 1.5 yil bo'ldi-a. Nechi pul narx aka? 8.5 ming kam bor deyapmiz, endi kelishiladi. U aytilgan narx aytilaveradi, endi kelishiladi. Endi bozorda 8.5 deyilyapti. Xo'p. Faqat naqa sotamizmi? Ha, naqa sotamiz. Variant barter yo'q. Yo'q. Misol uchun bir 4 ming 5 ming puli bor. Qolgani 1-2 oyda bir ish berishga. Uni rasm kelishaveradi. Kelishaveramiz-a. Xo'p, naqa qancha atrofda bitadi aka? 8dan tushamiz-a. Ha, tushadi. 8.5 cha qimmatroqda ancha. Qimmatroq etib qo'yapti shunga. O'shanga sal yo'lida qilib qancha atrofida aka bitadi? Qo'lga tayyor bir. Endi kelishiladi, mashinaga qarab kelishaveradi. Qancha bir 7-7.5 orasida bitadimi? Bitadimi? O'rtoqlar 7-7.5 orasida kelishtirib beramiz deyapti. Hujjatlardan muammo kamchilik yo'q ekan. Yo'q. Generalni berasizmi? Beraveradi, dadam muammolar. Xo'p, bo'ldi. Generalni bo'laverar ekan o'rtoqlar, mana muammosi yo'q hujjatidan. Xo'p. Ha, salonni ham ko'rsatmadimi? Ha, salonni ham ko'rsatib qo'ya. Manzil qayerda aka? Manzil Uchqo'rg'onda. Mana o'rtoqlar, salonlari ham yaxshi holatda. Hamma ishlaydi. Hamma yaxshi ishlaydi. Pechkalar ishlaydi, ha? Xo'p. Magnitofon, pechkalarimiz hammasi ishlaydi deyishyapti. Do'stlar, mana ko'ringlar, ma'qul kelsa telefon nomeri necha aka? 99lik. 513 97 90, ha, shu nomerlarga do'stlar, mana Oybek'uz kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga chiroyli narxlarda qilib beramiz aka. Do'stlar, ko'ringlar, mana ustangiz bilan kelib, minib, ko'rib, tekshirib, tepasida turib, mana qolgan kamchilasini baraka qilib olaverasizlar. Mana mashinani holatini ko'rib turibsizlar. Xo'sh, o'rtoqlar, mana navbatdagi changallarimizni ko'rsatib o'tishda davom etamiz. 2007-yilda ishlab chiqqan, o'sha birinchi chiqqanlardan ekan o'rtoqlar, mana changalni shifozlari bo'lsa. Aka, motor qanaqa bunda? Motor. A? Jiguli motor. Korobka ham Jiguli. Ha. Polni Jiguli, motor, korobka, muslar Jiguli. Ye, ana o'rtoqlar, Jiguli ko'radi. Yehe, ana o'rtoqlar, Jiguli motori ham, ah, ular zapchaslari tushiradi. Muammo yo'q, ha aka, zapchasidan. Qani, mana shu bitta salonlarni ham ko'rsatib qo'ylik-chi. Ye, ruli. Ha? Mana ketilgan hisobiga ruli kichraytirilgan. Mo'n, qaranglar, rulni ham zo'ridan qilib qo'yishgan ekan. Xo'p, yurgan aka bu 358. O'ziniki? Halol. 358 ming yo'l yurgan salonlarni mana ko'rishingiz mumkin. Xo'p, bortimiz necha bo'ldi endi bu razmeri? 2.5 metr. Labodan uzunroq ekan-da. Labodan 30 sm uzunroq. Ramalar qanaqa aka? Rami zo'r. Bitta nimasi yo'q, singan-pinganing o'chi kayfonni tashlab yaradi. Ha, usulini qilingan. Xo'p, gaz nechta? Gaz 65 ta. 65 tali bilan necha kilometr yuryapmiz? 65 bilan 180 km yo'l bosib o'tiramiz bemalol. Benzinga ham yuradimi? Faqat gazda. Propanga yuradi. Propanga yuraveradi. Ha, o'rtoqlar, propan qo'ysanglar, propanga ham yuraveradi. Hozirgi kunda shu metanda harakatlanib kelyapti. Tent botlariga ruxsati bor dedingiz-a? Tent botlariga ruxsati bor. Tagida mana konteyner listlar bilan qo'yib qo'yilgan. Xo'p, bo'ldi. Mashinada kamchilik yo'q. Oladi, minadi aka. Nechi bo'lyapsiz? 4200 deymiz. 4200? Kami bor? Kami bor.
Bozor qildingizmi? Bozor 3.5 ming qildi. 3.5 mingga bermadingiz. Berdim. Qo'shamizmi aka? Ozgina qo'shdim. Naqdami faqat? Naqd. Variant, barter yo'q-a? Yo'q. Faqat naqd pulga sotamiz. Hujjatlardan muammo kamchilik yo'q. Yo'q, dokument sразу bo'ladi. Muammosi yo'q-a? Generalni qilib beraveramizmi? Yo'q, generalni yo'q. Aformlaymiz, ha? Generalni ha, bu vohani kishkila? Ha, Jizzax. Jizzaxniki. Men o'zim yasaganman. Ha, bu yasalgan. Yasalgan, qattiq yasalgan. Bu nima bo'lgan o'zi? Haligi bo'lganmi? Bu nima bo'lgandi? Gurzovoy bo'lgandi. Ha, qattiq yasagan. Yasab, chiroyli qilib, uzunligini qilib, tayyor yuk tashigani qilingan, ha, aka. Xo'p, qancha atrofda bitadi, aka, bu? 4000 ga o'tib beramiz. 4000 ga o'tib beramiz. 3.5 bilan 4 orasida bitar ekan-da, demak, aka. Ana o'rtoqlar, 3.5 ming bilan 4 ming orasida bo'lsa, beraveramiz deyapti. Hujjatda o'tkazishda muammo aliglar bo'lmaydi-da. Sazi bo'ladi-da. Muammosi yo'q. Telefon nomeringiz? 94lik. 155. 77-34 raqamiga Oybek us kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga, mana o'rtoqlar, chiroyli narxlarda qilib beriladi, aka. Mana ma'qul kelsa, ustangiz bilan kelib, minib, ko'rib, yoqsa, mana shu avtomobilimizni xarid qilishlar mumkin. Xo'p, ana qanaqa aka? Manzil qayerda edi? Chortoq. Chortoq. Namangan, Chortoq tumanida. Bo'lsa, mana akaga aloqa etsanglar, qolgan kamchiliklarini lokatsiya tashib bersangiz, borib ko'rib, mana shu avtomobilni xarid qilib olishlar mumkin. O'rtoqlar, mana changanda dubl kabinasidan, yili ham sal yangiroqdan so'raganlarga, mana 2016-yilda ishlab chiqarilgan dubl kabina changanlarimizdan ko'rsatib o'tamiz. 69 sali motor. Ha aka. Kraskasi qanaqa? Toza kraskasi ham, ha? Udar kaltaklar yo'q. Anchadan beri o'zingiz bilasizmi? 3 yildan beri. 3 yildan beri? Ha, 3 yildan beri mana dadalarim buni kelishayotgan mashina. Motor qanaqa aka? Rasvodlari yo'qmi? Motorda rasvod yo'q aka, faqat shu korobka moslari ham yaxshimi? Xo'p, hammasi yaxshi deyapti do'stlar, mana kraskalari ham radnoy holatda ekan, balonlari ham hozir chirib tursak bo'laveradi, yaxshi, ha? Mana salonlarni ko'raylik. Yurgani qancha bo'ldi? Qancha? 98 ming qancha? 98 ming atrofida yo'l yuribdi mana o'rtoqlar, mana salonlari. Dubl kabina qiziqqanlar bo'lsa, mana ko'rishlar mumkin. Xo'p, konditsionerlar ham ishlayapti bunda? Xo'p, oynaklarimiz knopka, rul gidravlika. Ha aka, mana orqalarini ham ochib ko'rsatib qo'y, zapaskalarimiz ham bor. Xo'p, yaxshi. Ramalar butun bo'lsa kerak-a. Orqa balonlarimiz. И mana yukxonalarni ham bir qator ko'rsatib qo'yamiz. Mana. Bu tomonlardan uning ko'rinishi. Xo'p, mana yukxonasini ham ko'rishlar mumkin. Brilliantini olaveramiz aka. Bir tonna, bir yarim tonna xatirjam o'rtoqlar, mana olsanglar bo'laveradi. Ham odam ham olib ketaverasiz, ham yukni ham olib ketaverasiz. Gazimiz nechta bu? Gaz nechtalik? 80 talik shikla tashmasam, ha? 65 ta yo 80 talik ya. Shu. Benzin gazga yuryapti. Benzin gazga yuradi. Xo'p, xullas mashinada ayb kamchiligi yo'q, ha aka? Oladi, minadi. Ishlaysiz. Nech pul deyapsiz aka? 8.5 ming deyapsiz aka. Kamaytirib beriladi. Ana o'rtoqlar, 8.5 ming kelishtirib beramiz deyshar, faqat naqdmi aka? Faqat naqd pulgami? Naqd pulga aka. Variantga yo'q, barterga ham yo'q. Misol uchun 5 ming puli bor. Qolgan variantga yo'q aka. Biror hech bo'lmasa 1-2 yangilab bermoqchiman. Ha. Bo'ldi, tushunarli. Xo'p, faqat do'stlar, naqd puli bor, aloqaga chiqsa qancha atrofda 8 dan tushib beramizmi aka? Yo tepadanmi? 7.5 bilan 8 orasida bitadi. Ha, shu 7.5 bilan 8 o'rtasida bitadi, aka. Xo'p, generalni qilib beraveramizmi? Generalni? Ha, prosta endi nomiga o'tkazmaymiz, vaqtincha haydash huquqi. O'tkazib olgani yaxshi. O'tkazib olgani yaxshi, ha? Ha, bo'ldi. Faqat afarbilen ekanda, demak, ha. O'tkazib olar ekansizlar, do'stlar. Mashinada ayb kamchilik yo'q. Xohlagan ustasini olib kelib, minib, ko'rib, tekshirib olishaveradi, aka. Manzil qayda? Manzil Popdan. Namangan Pop tumanida. Bo'lsa, mana ma'qul kelsa telefon raqam? 93 ming.
93'lik. 177. 0997. Şu numaralarga bemalol Oybek us kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga chiroylanlarda qilib beriladi aka. Xo'p, yaxshi.